Ko'ndi balkonimam, mayli. Hech kim tushmaydi, qo'rqmang. Qayerlisiz? To'g'ri. Qashqadaryodan. Ay, shuni mani. Nechinchi yilgisiz? 92-yilman. Ancha katta bo'libsiz, o'lib ketay-da. Istanbulga boraymi, Ancha jonka? kattalib qoldik. Balkon tanishinglar, Kelasizmi? pochchalaring. Bigon tashlab tushib ketamiz, a? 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 Meni bigondan olib tushib ketasizmi? Siz kelsangiz bo'ldi. Siz kelsangiz bo'ldi Istanbulga. Ana O'zbekistonda Qashqadaryoda nechta anu bola chaqamiz nechta bor, jonka? Endi sizdan bo'ladi-da. Menda ikkita. Bo'yingiz Qarang. nechi? Oho, Nechi qaradim. Ha? Qaradim. Bo'yingiz nechi? Nechi resga to'yasiz? Hani beshiniyman, to'ymayman. Yana, yana, yana. Shunaqaman. Yana, yana deysizmi? Как раз o'zi men bobo ekansizda. Aynan ne? Bo'yingiz nechi, Men jonim? to'ydiraman-da sizni. Qanaqa to'ydirasiz? Bo'yim 1.80. Bitta o'rningizdan turingchi. Men 1.76 bo'yim. Vesim 63 kilo. Bitta turingchi o'rningizdan. Turg'izib nima qilasiz? Turib ketadi bu yoq. Bitta ko'ray, turganingizda iltimos. Yomon erkinlar ekansizda. Shu erkatoy qizni yo'qotdi menga. Turing bitta. Moshlo termaymiz shu yerda bo'lsangiz. Qanday ko'rsating, целый bani. Qorningiz bormi? Men qorni borlar yoqmaydi menga. Qorningiz bormi? Qorin xalaqit berib bo'ladi. Menga qorni borlar, tanimayman. Xalaqit berdirmay qilamiz-da. Qorni borlar yoqmaydi. Men o'zim qornim borligi yetadi. Yoqmaydi menga qorni borlar. Bezgalteringiz rangi qanaqa? Bezgalterim yo'q. Pul yo'q, bezgalter bo'lish uchun pul bo'lish kerak. Lifchigim yo'q, jonkam. Afsuski. Qani, ko'rsating qani. Nimani orzu qilyapsiz, jonim? Men siz bilan серьезно yashamoqchiman-da. Maytga xotiningizni olib chiqib turib, emchagini ko'rsattirasizmi? Kallangizga qo'tag'im, beparasat. Siz Men siz bilan yonimga keling. серьезно yashamoqchi bo'lyapman. Kallangizga sikay, Xo'p, miyangizni yonimga. qo'piga qo'ya. Xo'p, so'kinmasa yonimga keling. Emchagingiz ko'rsatganingizga boramanmi? Faqat menga ko'rsatasizda. Bezi anlariga bo'lmasa maytda ko'rsating deyapsizmi? Kallangizga qo'tag'im. Xo'p, bo'lmasa WhatsAppdan nima qiling? WhatsAppdan gaplashamiz. Bu ham WhatsApp siylachi. Jannatim. Atushi. Jannatim. Yuraydasizlar. Mana emosiyalarning kuchi. Mana shu ikkita momishimdan zo'r o'lsin. Atushi. Jonkalarim meni, toychoqlarim meni, o'zimni somsalarim meni. Uch burchak, to'rt burchak yumaloq, dumalab ketgan bo'lsa ham sizlardan zo'r o'lsin o'zimni somsalarim. Oxirgi marta qachon endi bir qaqqani bordingiz, jon? Ancha bo'ldi. Qancha bo'ldi? Bir oydan o'tdi. Qamoqdamisiz? Normal uchramayapsiz sizga o'xshagan. Lekin men qiz bola emasman. Ha? Qiz bola emasman. 16 yoshimga to'lmasdan yo'qotganman qizligimni. Eng qizig'i, har safar qiz chiqaman, ishonasizmi? Bir kunda 6 marta bersam, 7-chisida ham qiz chiqaman. Al резиновый баба mikin mana? Men sizni 8 marta sikaman. Так, мне нужна Baribir qiz chiqaman. Еще также. Ром. Yoningizda kim u? Nima qilyapsizlar, erkaklar? Yo'q. Ikkita uylar bitta bo'lib O'yin olib. o'ynayapti. G'alat. G'alat emasmi ikkita erkak birga bo'lishi? Мы же зарабатываем на карты, да, как называется? Карты. Telefonda gaplashyapti-yu. Ha. Огонь, jigarim, nima gap? Ha, yaxshi. Sevishaverasizmi men bilan? Mhm. Sevgiga qanaqa qaraysiz? Sevgiga shu berib tursa yaxshi Bosh qarayman. vazir, a, nimami, million ekanmi подписчиga? Ha. Qanchadan buyon kiraman dedingiz Bigoga? Menmi? На карты зарабатываем, как это называется? Какой-то это животное есть. Bir hafta bo'ldi. Верблюды есть. Gap, a, shu gapingiz yolg'on bo'lsa, ko'tingizdan rak bo'lib o'laymi? Nimaga? Hech omyalaganmisiz, jon? To'g'risini ayting, omyalaganmisiz? Yo'q. Bunaqa narsa yo'q Ikkalamiz menda. Men birga faqat yotsak, solaman. man siznikini, man siznikini, siz manikini shimishib yotsak, qanaqa qaraysiz shunaqa sevgiga? Yo'q, unaqa narsa xohlamayman. Faqat solish xohlayman. Siktir git. Man unaqani xohlamaymanda, man ikkalamiz bir birimiznikini shimib yotsak, shunaqani xohlayman. Programmani o'zgartiramiz. Nima qilamiz? Mahallaga chiqib nimami, anavi soch yig'ib, shelak yig'ib, yelim idish tarqatamizmi? Balkon, pol ochamiz. Ha, mahallama mahalla nima qilamiz? Anavi chigal Mahallada soch nima yig'amizmi? Nima siz bilan nima Mahallada nima programma bor? qilasiz? Erkak, вот, erkak bilan ayolni orasida nima programma bo'ladi? Bunday ishlatib ko'ringchi, дом совет da bunday чокнутый bo'lmay ishlatib ko'ringchi, nima erkak bilan ayolni orasida nima boshqacha bor? Ma'no. Balki anavi qilamiz mahallalarda. Есть молоко, kefir deb yurmaymiz-u. Ey chaqaloq, keling. Тяжелый? Ya'ni chigal soch yig'ib yurmaymiz u mahallada, jon. Bir-birimiznikini shimib yotamizda. Yetishganimizga. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Eshityapman, jonka. Nima gap? Yoshingiz nechida? O'lganim ko'milmaganman. Bu yoshli odam yashamaydi. Yo'q. Bu yosh. Assalomu alaykum, Nodir aka. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Men mana Istanbullikni tushirib turayda pastga. Assalomu alaykum, Nodir aka, tuzukmisiz? Ha, u bola chaqaga aliment to'lanilmaydimi? Просто qaqib qo'yilgan, o'zlari katta bo'lib ketaveradimi? Ularni qo'ymas u bir vaqt beda bilan Oilam- katta bo'lib ketgani. Ajrashmagan, Aliment to'lash kerakmi? ajrashmaganman. Man bilan yashasangiz ajrashasiz. Ajrashmaganman. Man bilan man zapas Ha, siz balon keling. bo'lib kapotda Ha, yotmayman. Ha, Чисто ha, siz по-братски keling. ko'ring, man Siz zapas balon bo'lib kapotda yotmayman, man rul bo'laman. Bu kapotda yotish Ha, это не Xo'p, моё. siz keling oldin. Nima qilamiz borsam? Oldin siz keling. Bir Qachon boring? bir to'y to'ydiray sizni, keyin Qanaqa to'ydirasiz? xohlasangiz hozir keling. Man Moskvadaman, hozir сразу borolmayman. Bilet qarashim kerak borish uchun. Necha kunda kelasiz? Ertaga borishim mumkin. Istanbulga borish unaqa katta problema emas. Bo'ldi, keling. Qayerda yashaymiz? Men sizni shu yerda kutib olaman. Qanchadan buyon bekorga kirasiz? Kvartira olamiz. Nima ish qilasiz? Qurilishda ishlayman. Nimami, anavi mablag'imiz to'g'ri keladimi? Man ishlagim kelmaydida, man uyda o'tirgim keladi. Mablag'imiz to'g'ri keladimi? To'g'ri, Men to'g'ri sizni keladi. yelkangizga Sizga yetadi, qilib, o'ylamang. ovqat pishirib o'tiraman-da. Ishlagim kelmaydi meni. Yomon ko'raman ishlashni. Men berishni yaxshi ko'raman. 24 ga 7 beraman men. Yo'q. Rosa berag'ichman. Bo'ldi. Как раз men bo'lib ekansizda. Asalka, kallangizga qo'tag'im, enangizni eshak sikur, o'zimga klient yo'q, buyuzni hamma albatta onlayningizga sikay sizni. Нахуй bo'ling, boshqa efirga qiling, reklama qiling, o'tmaganingizga sikay. O'zim maktabda qo'taq topolmayman. 5 yildan beri efir qilib.